Hammasini ishini qilgan. Tog'shunosman. Endi yigit kishiga 40 hunar oz deydi. Men любой ishni qilganman. Следующий. Ma'lumoting qanaqa o'zi? O'rta maxsus qishloq fermer xo'jaligi. Ximiya, biologiya, musiqa va san'at, jismoniy tarbiya va turizm, avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash. Xullas, весь министерство ekan. Nechta til bilasan? Разговариваешь? А? А, русская, русская, русская. Я русская, бабушка, помогите. Xullas. Хорошо. Beshta til, uchadi, ona tili, rus язык, girmon tili, ingliz tili. Assalomu alaykum, welcome to